Bu hayotning ishlari juda ham qiziq ekanda, dedi chuqur uh tortgancha bir muxlisamiz. Umr shunisi bilan qiziqda, dedim uni gapga solish uchun. Kimligini aytmayman-u, bir jiyanimning boshiga tushgan savdolarni aytsam, siz ham dahshatga tushasiz. 2004-yilning yozida jiyanim Navbahorni qo'shni qishloqlik O'tkir ismli bamani bir yigitga turmushga berdik. Ikkov ko'rinishdan ham, xarakter jihatdan ham uzukka ko'z qo'ygandik, bir-biriga munosib edi. Ochig'i, ularni ko'rgan kishi havas qilardi. Ammo bir kam dunyo deganlaridek, oradan 2-3 yil o'tsa hamki ular farzandli bo'lishmadi. Akam bilan yangam qizi ro'zvordan tinib-tinchib ketishi uchun qo'lidan kelgan hamma ishni qilishdi. Toshkentmi, Samarqand demay hamma vrachlarga ko'rsatishdi. Lekin natija chiqmadi. Er-xotin farzand bo'lmasa ham tinch totuv yashayotgandi. Ammo qaynona o'g'lining taqdiriga indamay tura olmadi. Jiyanimizni ketishga undadi. Bir kuni akamlarnikiga borsam, jiyanim yig'lab o'tirgan ekan. Nima bo'ldi dedim. Qaynonam o'g'lim bilan ajrash dedi. Erim bo'lsa, sendan boshqasi kerakmas dedi. Nima qilishni bilmay boshim qotdi. Xudoyim shuncha odamga bergan farzandni bizga ham bersa nima qilarkan? Yoki Allohning oldida shunchalik ham gunohimiz ko'pmi? Deya zorlandi. Jiyanimni nima deb ovutishni bilmasdim. Akam bilan yangam ham bu gaplardan hayron bo'lgancha qanday chora ko'rishni bilmay turishgan ekan. Jahl ustida jiyanimning qaynonasining oldiga bordim. Nima maqsadda bordingiz? Nima uchun borganimni bilmayman. Jiyanimning ko'z yoshlarini ko'rib rahmim keldi. Qaynonasiga, "Nega 2 yoshni bir-biridan ajratasiz? Qo'ying, yashayversin. Xudoyimning rahmi kelib, sabr toqati evasiga farzand berar" dedim. Xudamiz avvaliga jahl qilib menga baqirdi. Keyin yig'lagancha, "Qushning ham inini buzish oson emas, singlim. Lekin o'g'lim bir kam 35 ga kirdi. Jiyaningiz bilan oz emas, 7 yil yashadi. Endi o'zlardan bilib ajrasharmikan dedim. Lekin bunday bo'lmayapti. Men ham o'g'limning ota bo'lishini, el-yurt oldida qattiq tik yurishini xohlayman. Ayrim tengdoshlari o'g'limga ish qilib o'zingga ishonasanmi? Nega xotiningga buncha yopishib qolding?" deyishayotganmish. Shunday gaplarni eshitish menga oson emas, deb ko'z yosh qildi. Ayolning o'rniga o'zimni qo'yib rahmim keldi. Jiyanimga vaziyatni tushuntirdim. Yulduzing yulduzingga qo'shilmagan ekan. Peshoningda borini ko'rasan. Ularni ham qiynama. Eringning oldini och. Hech bo'lmasa bitting bolali bo'l dedim. Shu gapim bilan ikkalasi ajrashdi. Kuyovimizning onasi allaqachon kelin topgan ekanmi yoki ikkalasining yana topishib ketishidan qo'rqdimi? Bir oyga qolmay o'g'lini yana uylantirdi. Buni eshitib jiyanimning ezilganini ko'rsangiz edi. Shundan keyin 3 oy o'tgach, kuyovimizning xotini homilador ekanligini eshitdik. Jiyanim battar istirobga tushdi. Endi uning oti tug'masga chiqib bo'lganda-da, nima qilishni bilmay boshimiz qotib yurgan kezlar edi. Akamning uyga xotini vafot etib, 2 yosh bolasi bilan qolgan erkakdan sovchi keldi. Ularga tug'maydigan ayol kerak ekan. O'zi tug'masagina o'zganing yetimiga onasidek mehr bera oladi, dedi sovchi bo'lib kelgan ayollardan biri. Garchi achchiq bo'lsa-da, jiyanimizning endi farzandli bo'lmasligiga hammamiz ishonib bo'lgandik. Dunyodan yolg'iz o'tmasin, deya akam shu sovchilarga rozilik berdi. Ammo Xudoning marhamatini qarangki, jiyanim homilador bo'lib qoldi. Ammo shu narsa kuyovimizga yoqmadi. Hozir jiyanim 5 oylik homilasi bilan yana ota uyga qaytib kelgan. Uning quvonchiga ham, alamiga ham qanday izoh berishni bilmay, boshimiz qotyapti. Kuyovimizga bola kerak emas ekan. 3 oydan buyon xotinidan xabar olmaydi. Hozir boshimiz qotgan. Kuyovimiz insofga kelib, bola bilan onasini o'z uyiga, bag'riga olsin deya Xudodan so'rab o'tiribmiz. Meni dahshatga solgani, jiyanim bechora oldingi ro'zg'oridan befarzandligi tufayli ajrashgan bo'lsa, bu uydan homilador bo'lgani uchun quvildi. Kuyunmang, hali hammasi izga tushib ketadi. Kuyovingiz o'z zurriyodini olib ketgani
albatta keladi. Jiyaningiz ham onalik baxtiga muyassar bo'lib xotirjam turmush kechiradi.